Obunachilar, barchangizga alangalik assalomu alaykum. 4 dekabr Navoiy avtomobil bozoridaman. Sizlarga hozir haqiqiy Amerika haybatini ko'rsataman. Sababi mana bu avtomobilni menimcha umringiz bino bo'lib ko'rmagan bo'lsangizlar kerak. Hozir to'liq obzorlarini qilamiz. Videoga bittadan like bosib qo'yasizlar hamda kanalga yangilar bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ysangizlar. Homonews Telegram kanali ish boshlagan. E'lonlar bo'lsa bemalol joylashtirib beramiz. Qani videoga marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli Humoyunuzning qaddi baland, qadrdon muxlislari. Sizlar bilan yangi roliklarimda ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman. Amerikalik, o'sha Amerika haybati, ya'ni Dodge rusumli marka emblemalar bilan ko'ryapsizlar, o'sha qo'shqorning shoxi bilan nima qilingan avtomobil holatlari, eshiklari tepaga ochiladi. To'liqligicha bitta tanishib ko'raveramiz. 3,5 million atmosferli dvigatel bilan jihozlangan 275 ga 40 20 razmerlik diskalar qo'yib, vosini va shu yorib olgan ekanlar. Xo'sh, buni motorlarni ko'raylikchi, yo'q bo'lsin. Ochib bering buni. Ha, bo'ldi. Ko'tarib oling. Hop, 3,5 litrlik V6 dvigatel bilan jihozlangan. Buni rasxod qanday aka? 12 ta edi sari. Yuziga 12 ta. Rastaga 9 ta. Ot kuchini bilasizmi aka? Obyektlar bor ekan. 300 ot kuchi. Vaqt. Gap siz bo'lishi mumkin emas, haqiqiy. Yurishlari gap chotgan. Ayni minishga bir test drive ham qilish kerak ekan aka buni. Avtomat korobka salonlari tablosini ko'rishingiz mumkin. Monitorlar qo'yilgan. Holatlar rullarni qarang, yengilligini. 2007-yil ishlab chiqarilgan. Mana bu rulda o'sha eshikni ochish nimalari taqlangan. Bu zavodskoy unaqa bo'lmasa kerak menimcha. Orqa faralari bilan bitta tanishasiz. Xo'sh, Dodge Charger. Charger degani menimcha ingliz tilida tezroqmi, quvvatroqmi o'shanaqa ma'nosi bo'lishi kerak. Avtomobil mana tanishib ko'rasizlar, ochig'i hayratdaman. Aka, buni narxi 14 ming deyapmiz, kelishamiz. 14 ming kelishamiz. Hamma joyda ishlaydi, radnoy, faktroniklargacha xarajati yo'q. Yaxshi, aka, telefon nomerini aytib qo'ying. 88 94 44. Aha. 04. 44 04. Akalar bittadan like'ni bosib, xudo xolasa niyat qilganlar bo'lsa, qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqib o'ramiz. Haqiqiy katta bola bo'lsan, katta bola bo'lib mashinani minib olasizlar. 2020-yil. Nexia 3. 42 ming yurgan tindiqlaridan. Balonlari turtalasi yangi. Kraskalari top toza. Pravega ham garantiya deyapti. Kraskasi toza. Motorlarni ko'rishingiz mumkin. Soatchada chiq chiq qilib ishlatib yotibdi. Yaxshi. To'rtta miyaxki balon qo'ygan ekan. Soqollari o'lmagan. Shunka qilingan. Mexanika. Chexol, polik, 7 dekoriklar. 43038 km ko'rindingizlar, ha? Bu yoqda ham afshivka, tarpetkalar tindiqli ekan anchagina. Pulichi aka, bahosi. 120 million kelishamiz. 20-yil avtokredit chiqarasiz. Farqi yo'q. Farqi yo'q, vikupchi aka. Benzin ekan. Vikup bo'lmaydimi? 4 ming dollarga. Vikupga bo'lmaydimi 4 mingga? Allo. Gaplashamiz, vikupga ham bor. 4 ming dollar pulni berasizlar akalar. Bemalol Nexia 3ni minib ketaverasizlar. Qolganini muddatini kelishib olasiz telefonda. Yo'q, yo'q, akajon bemalol. Savdo qilayotganimda uzr bo'yini kiritolmayman. Aka, raqamingiz? Hozir bir minut akajon. 90lik 730. Aha. 99 99. Yaxshi. Allo. Aka, savdosini o'zlaringiz qilib olasizlar. Egasi telefonda gaplashib ketdi, bezovta qilib o'tirmadim. Azizlar, Cobalt avtomobili 2019 yil
ishlab chiqarilgan yili. Holatlari yangiroq, sasinasi normal. Motorlari, konditsionerlari bor. ABS tormoz sistemalari ham bor. 1.5 avion motor, 106 ot kuchi. Holatlari yaxshi. Balonlari yangi holat. Shunga yo'q ekan, 29157 km yurgan. 19-da mashinasi. Oyoqdagida kovrik qilish kerak yo polik bor. Nima deydi? Kovrik bor deganim, adashib ham ketyapman. Kraskasi tozaga o'xshayapti. Kraskasi tozaga o'xshayapti. Mana bu yerda bitta rixtovkasi var. Qolgan joyi toza. Aka, buni narxini qancha so'rasiz? Buni narxi 130. 2 million. 2 sen bormi? Kelishamiz, ha? 135'dan 132'ga tushdik. Ha, ha. Telefon nomerini aytib qo'ying. O ham siz ekan, JK. 97779900. Aha, uni narxi qancha? Unisi mokri asfalt. Mokri asfalt 2020. 20. 4 pokolenli metan. 4-chi pokolenli gazi. 23 ming yurgan. 23 ming yurgan. Yili? 20-yil. 20-yil. Qancha deysiz bahosini? 143 million bo'lsa berilar ekan mana shu. Cobalt avtomobili GK2 svetda. Xo'p, baholarini, hamma ma'lumotlarni eshitdingizlar. Yillari bilan ichki salonlari Davaskoy chexolda. Qilish kerak. Xo'p, 23 ming yurgan. Yil necha edi buni aka? 20. 4 pokolenya metanlari, Euro 4. ABS, xullas, konditsionerlari. Podramnik, choklar. Mana bu ulangan joylarni qarang. Yaxshi. Telefon nomerlar ekranda, bemalol aloqaga chiqaveramiz, ma'qul kelgan bo'lsa. Lacetti avtomobili 1.8 da avtomatidan 2010-yil 3-chi pozitsiya. Xudo xolasa qarab ko'rasizlar, 2-ta 3-ta detalda kraskasi bor deyishadi. Lyuk ochilganmi yo? Ochilgan, ha, 2 ma pozitsiyasi. Ha. Ha, ha. Zavodskoymi yoki ochilganmi deyapman-da? Yo, zavodskoy. Xo'p, yaxshi. 1.8 3-chi pokolenya metanlari. Mana bu taraflarni ko'rasizlar. Yoriq bormi, yo'qmi? Holatlari mana. Ulangan joylari, choklari butun. Qaysi detallarda kraska bor ekan aka? Qaysi detallarda kraskasi bor? Kalinkasi sepilgan. Kirova kapot kalinkasida. Balonlari yaxshi. Lyuk 95 million so'm narx so'ralyapti. Chexollari bo'lgan, oyoq tagida kovriklar ikki kurib yurgan avtomat korobka. 300 dollarlik magnitofonlari kamida. 2010, 95 million akira, nima deysiz, avtomobil 3-chi pozitsiya holati. Yo'la kapotda kraska bor ekan. Ozroq. 1.8 da avtomati. Mana. Aka, variantga kelishamizmi? Farqi. Nechta pullar bilan aka? Qancha pul bilan chiqarsak bo'ladi? 35 35 40 million bilan kelishamiz, ha? Muddati 1 yil, 2 yil farqi yo'q. Farqi yo'q. Demak, foizi bular yoki bitta summa kelishib kelisha olasizlar. Nomeringiz aka? Nomeringiz ayting, to'g'ri. 99lik 417 72 72
Bitara qancha bo'ladi, aka? 85 naqdiga berasizmi, jazmaniga? Kelishamiz. Ha? Bu ne yili? 2018 noyabr. 2018 noyabr. Cobalt. Pozitsiyasi 4, avtomat korobka. Osha, bilasizlar, 18-yilda mana bunaqa diska bilan chiqqan alyumin quyma disklarni. Bitta petnosi bor. E, mana bu yerda ham. Bu ham 35 million bilan chiqadimi? Variantga. Ha, variant bilan. Variantga, assalomu alaykum. Zorim aka, sotdingizmi? Hozir aka, tugatib olay. Xo'p, ichki salonlarni ko'rib qo'yasizlar. Avtomat korobka mana 159 ming yurgan. Holati 1 minut. Xo'p, Cobalt LTZ 4-chi pozitsiya. Ichki salonlarni ham ko'rdingizlar. Metanlari bo'lish kerak, adashmasam. Yo'q, benzin aka. Bo'ldi shunga. E, propan bor ekan. Euro 4-chi pokoleniya, propani bor. Zapaskalar beriladi. Ha. Opsiya summasi 125 deymiz. 125 kelishamiz. Yaxshi aka, telefon nomeringiz? 94-lik. 94-lik. 714. Aha. 07-78. Aha, gaplashamiz. O'sha gap-gap vakala 35 million puli bilan 2 yilgacha variantga kelishamiz. Aha. 18 Cobalt'dan bor. Cobalt'dan 18. Nexia 3'dan boshlaymiz, keyinchalik Ravon Cobalt'ga o'tamiz. Kraskalari toza. Ha, buni reklama qilmang. Balonlari yaxshi. Yo, yo, yo. 74250 km. Nomerim beraman. Siqilmang aka. Bahosi? 120. 120 kelishamiz, ha? Kelishamiz. Yaxshi. Cobalt 18. 128 million. Avto kredit chiqaramiz. Necha euro? Euro 1 euro. Avtomat mexanikasi. Yaxshi. 23 ming kilometr yurgan deyishadi. Konditsioner yo'qmi, aka? Balonlari yangi. Jigar putlari bor. 23241 kilometr mexanika. Holatlari akalar 1 euro. Oyoq tagida qolma e'lonim qilingan. Ravon baba chiroyli ko'rinadi, nima deysizlar? Kraskalari toza mashinada. Aka, toza mashin. Narigi tarafmi? Bu tarafmi? Bir qarichcha, kola kapotda hozir ham bir qarichcha. Mana bu joychasigacha mana. Bahosi 128 milliondan kelishamiz dedik. 23 ming turadi. 23 ming qancha bilan chiqadi kreditga? Boramiz kredit bilmay, aytasizlar. Aytadi. Nomer ayting. 93-lik. 93-lik. 432. 432. 50-20. 50-20. Bemalol gaplashib ko'raveramiz. Mashina ma'qul kelgan bo'lsa, aloqada akalar. Xo'p, azizlar. Malibu so'ragan ishqibozlariga bemalol tanishamiz akalar. Yillari bilan xudo xohlasa sanasini ko'rib bahosini beraverasizlar. Balonlari. Bratan, yili necha edi buni? Keli. 13. Kraska? Toza. 2013. 75 ming yurgan ekan akalar. Sveji 5-talik. Holatlari. Tınlık. Polirovka iyi nimeydi. Tanirovka urulgan. Stikla podyomliklar elektro paketta. Hamma joylari. 75 ming yurgan. 13'te avtomobili. Kraskasi toza. Orqa faralari chiroyli stan bo'lgan ekan. Bu 16 milyon.
Bu yok taraflar laminat saklanıyor. Yani. Dakika 80 kilometr. Geçe. Ake bakası? 16.000 kilişamız. Nakt bir kıv hafta kredi. Telefon numar. 93'lik. 953. 00. 24. Kolu getirdik yani kanca ake. 15.000 buladı. Tepas kilişamız ha. Atrafı 15.000. Yakışın.